TTV telekanali hamda TTV musiqa telekanallari namoyish etadi. Soz sehri. Sharq taronalari tafti. Milliy ashulalar sehri. Shukr qilay Allohima har damda, qo'shiq yetib kuylarman sana, senga yonim muhabbatimni. Bularning barchasi Rasulbek Jumashev ijrosida. Ko'p sonli muxlislar talab va istaklarga binoan 22 noyabr sanasida jonli efirda jonli ijro dasturining yana bir bora mehmoni bo'ladilar.